Birləşmiş Təşkilat Millətlərinin bir ikinci yığılışı bir də Doha'ya və bunlar iki rüzdə içində üç məsələyə əsli barəsəyə söhbətləşirlər. Birinci, bu ki, qəndə bir nəqşəyi roh Afganistan üçün bilə barəsəyə bir təvafıqı işsizlər. Kim bir də nümayəndə təyinlər qılışları gərək ki, ko'p ehtimoli borki bir nechasiga bu tavofiqqa yetishmasa, lekin nimoyinda tayin qilsa, ammo nimoyinda deyilar ko'p muhim, chunki bu naqshiy rohni ijro qilishi uchun bu nimoyindani bo'lishi ko'p zarur deydi. Va uchinchisi ham huquqi bashar va xotinlarni huquqlari va shuningdek insoniy bo'hronning vaziyatini yo bunga qanday bir rasidagi qilish uchun bular ko'rishadilar. Ammo ixtilof ko'p balo kelgan nimoyindalarning orasiga va jumladan ba'zi kishvarlarga bergabo haligacha bir tavofiq qilganlari yo'q, qanday bir naqshiy roh bo'ladi Afg'oniston uchun bo'yat tashkil bo'lsa va shuningdek ba'zi afg'onlar ham berga birinchi marta da'vat bo'lganlar, jome'i madanidan bir necha kishi kelganlar, xotinlar ba'zilari kelgan berga shirkat qilganlar, toliblardan ham da'vat bo'ldi, ammo toliblar berga qatnashmadilar. Men toliblarning elchisi bilan berga Qatarga suhbatlashdim. U aytadiki, ikkita sharti asliylari bor edi toliblarning. Birinchisi bu ki, bular Antoni Guterres Birlashgan Millatlar tashkilotini boshlig'i bilan bo'yat ko'rishsa, muloqot qilsalar va Afg'oniston vaziyati borasiga gapirsalar va ikkinchisi ki, bu toliblar namoyindi darvoqa asli Afg'oniston deb berga kelib qatnashdilar va bu muloqotlarga shirkat qilsalar va bular ochiq qilib aytdilarki, bu jome'i madanidan ki boshqa afg'onlar kelgan va shuning uchun ham bular istamaganlarki bir nishasga kelib shirkat qilsalar va shuning uchun aytdilarki bu shartlari sozmon millat tomonidan qabul bo'lgani yo'q va bilohira tasmin oldilarki bu nishasga kelib shirkat qilmasalar, qatnashmasalar. Ammo bir hayati, bir uzva hayati g'arbiy bilan bizda berga gaplashdik. Ular aytdiki, bu tolbani kelmasa, qatnashmasa qanday bir ta'siri bu ikki ruzlik nishasga qilmas, ammo aytdi bu tolbani iqdomi ko'rsatadiki, bular jahon bilan taomil qilishga u qadar jiddiy emaslar va shuning uchun ham bular bunday bir muhim nishasga kelib bular shirkat qilgani yo'q. Bu nishasi ertaga ham davom qiladi va ertaga asosiy ruska bu tamom nimoyandalarga berga yig'ilganda o'z aralariga Afg'onistonda borasiga va shunday qanday bir naqshiy roh bular tuzatsalar bu boraga suhbatlashadilar.